Bu tasvirlar aftidan Hamza bin Lodinning to'yi chog'ida olingan. Amerika tomoni Hamzani dunyodagi o'zlari eng qo'lga kiritishni istagan shaxs sifatida ko'rgan. Ammo shunga qaramay, bu yaqin yillar ichida uning yangi surati biror bir yerda bo'y ko'rsatmagan. Uni topish uchun Amerika mulozimlari yaqinda 1 million dollar mukofot puli ham va'da qilishgan. Buncha pul tarmoqning bo'lajak yangi rahbari sifatida Hamza ularni qanchalik xavotirga solganiga ham dalolat qilmay qo'ymagan. Hamza internetda audio murojaatlar bilan chiqib, tarafdorlarini Amerika va uning g'arblik ittifoqchilariga qarshi hujumlar uyushtirishga da'vat qilgan. Hamzaning otasi Usama bin Lodinning o'zi milodiy 2001-yilgi 11-septembr hujumlariga mas'ul deb ko'rilgan. Bu terrorchilik amali Amerikada juda katta mulkiy va insoniy talofatlarga sabab bo'lgan. Amerika maxsus kuchlari oradan 10 yil o'tib bo'lsa-da uni topishgan. Pokistondagi uyida o'ldirishgan. O'shanda aftidan Al-Qoida asoschisi tomonidan yozilgan maktublarni qo'lga kiritishgan. Ulardan esa Usama bin Lodinning aynan Hamzani o'z vorisi sifatida ko'rishini bilib olishgan. Amerikaning ishonishicha Hamza ortiq tahdid emas. Biroq otasining infrotiy g'oyalari bundan istisnodir.